Ey Xudojon, qaniydi ro'za oyida qarzdorliklar qarzini o'zidan bilib ketirganida edi. Daftar to'lib ketgan bir daftarimiz ham ochib ko'raylik endi. 81 4 so'm pulni ko'rardimi? Bu qarzdorlarni qarang a. Shu bozordan bittasidan qarzim bor edi, zapchasdan. Shu pulni berib, shu qarzimdan qutulib ketay. Ho! Ey ustoz! Labay, labay. Ye. Ho, muttahamlar kattasi keldi, kattasi ro'zaga insof kirdimi nima unga? Assalomu alaykum akajon, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Salomat, zerikmang. Akajon, shu daftaringizni qaysidir betida mana qarzim qolib ketganda. Ey, ko'z tegmasin, ko'z tegmasin. O'zi daftarim qaysi betigasan? Akajon, manda beti yo'q-ku. Nima sana beting yo'qligini, lekin daftarni qaysi betigasan? Bir birini tanimayapti, ko'rib turibdi go'yo bir birini.